hamkorlarimiz. Bugungi to'yimiz mana shu shinamgina to'yxona. Iskandarlar to'yxonasida bo'layotgan ekan. To'yxonaning yigit-qizlari bugun sizning xizmatingizda va yana bugun siz bizni vizu tasmalarga muhrlab turgan, tarixga muhrlab turgan professional studiyalardan G'iyos Media vizu studiyasining yigitlari. Har ikkala jamoaning yigit-qizlariga bugungi ishlariga omad tilaymiz. Hamisha xalqimizni bayramlarida, to'ylarida chiroyli, sifatli xizmatlarni qilmoqlik baxti nasib qilsin deymiz. Albatta, xonadon egalari mohir oshpaz tayyorlagan noz ne'matlarni dasturxonlarga tortib kirganlar, yoqimli ishtaha barcha bachalaringizni davramiz non to'zariga taklif qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum aziz davra qatnashchilari. Xush kelibsizlar deymiz. Xushvaqt bo'linglar. Kelin va kuyovlarimiz tabriklaymiz. Baxtli bo'lsinlar, xushxallar bilan qo'sha qarasin inshaalloh. Hammani xonadonlarida yaxshi kunlar bo'lsin. Qo'shiqlar bilan davom qilamiz qo'ldan kelincha. Düşüp varsak namert gün bu
اسلام کریم کلمسون شیندش برسن نامر گیم بولارم ای نامر درم اسلام کریم کلمسون Thank you.